4 million so'm pul ketdi. Mana akalar, xudo xohlasa, ishlarimizni bir qator ko'rsatamiz. Mana shu holatda olib, mana shu holatga olib kelib berdik chiroyli qilib. Assalomu alaykum, akalar. Mana, xudo xohlasa, Qo'qonga kelganmiz. Bu yerda ishlarimizni tugatdik. Mana, 4 million so'm pul ketdi. Bunga usta haqi qo'shilmaydi. Materialimiz o'ziga 4 million so'm pul ketdi. O'ta go'zal holatda, mana, ko'rishlar mumkin. Mana bu yo'l asbest turib edi, buni chiroyli qilib, mana shu holatga olib kelib qo'ydik, rim ustini qilib. Mana bu ham kichkinagina propil turib edi, buni ham mana shu holatga olib kelib, chiroyli qilib berdik. Ko'cha tomonlarini ham ko'rsatamiz. Ko'cha tomonlarini ham. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, tez va sifatli qilib bitirib beramiz, xudo xohlasa.